Goşkini 2 gram koymak ama tuqqanlar. Ağzını yum. Nim bo'ldi ana? Ma ustamga men dikillik ishga ketdansam. Sen qopab bu ustamga ziyon solamsan bilan. Anay men emas, ayni uzanlar biz zan sağlık qoptukmi ya uzanlar degan gaplar degani qoptuk. Do'konning yanida yetishmalar so'tila 10 koyliqqa 5 koy, 5 koyliqqa 2 yem koy. 3 kun faoliyat qilamiz. Yem baha. Ha, yem baha. An Hemen. yana bilsang ham mavu o'sha ichidagi qiyminiki o'zi birinchidan cho'qqum qo'y go'shti, kal go'shti deymiz ha. 100% qo'y go'shti. 100%. Uningdan boshqa qancha gram atrofida chiqdi? 90 gram bilan 100 gram naliqda chiqadi. Ate 5 ko'ylak go'shtini 2 gram ko'rsatib, u azab qatgan o bu sho'ba Yo'q, qatgan. haygizanda shu maydi. Menda gap tuqqanlar. Endi desam bo'lamdan ha. O'ti bilan. Menda gap tuqqanlar. Mavi og'inimiz bilisizlar shu yezi bozorida uzanma shipini ko'rib turayotganday, mushunda vas-vas bozorotgan go'shtkidicha 3 avlod go'shtkidicha bor og'inimiz. Endi shu yangi do'kon ochish munosabati bilan butun xiyolni taomni tetib baqsin go'shtkidan deb 2 yeb qo'ydim. 5 ko'ylak go'shtkidini, 10 ko'ylak go'shtkidini 5 koy. 5 koydun sizlarga bermoqchi. 4 tane tununi mana bunda tayyor qilib qo'yaqlar tuqqanlar. Et kasani tamamen butu 5-oydagi 12, 13, 14 kunisi 3 kunlam shunda o'stam. Emsi mishani o'rnini men sizlarga deb beray. A 2 binoni ko'rdinglar, Shinfu qo'yan. Aş baxt o'ltiraq rayoni ambulatorning keyindiki shiyadin mushu bir kelgancha munda yo'l bor. Maliya soda mushu Ubulsoyning doktorxonasi ashyaga mingishdiki Shinfu qo'yandagi kesishma yo'lning do'qiga kelib qolsanglar mishada baxt qo'y go'shi go'shkirxonasida bor. Bosi biratlar yuraklarni bilib qo'yinglar, mushog'idamni qo'llab qo'ylar, aziz tuqqanlar. Mishaga kep o'ziniki otibras kasbini bizga bir bildirib qo'ymoqchi ekan. Fursatni ching tutib 10 ko'ylak go'shtini 5 ko'yga, 5 ko'ylakni 2 ko'yga setib bir qo'llab qo'ygan bo'lsanglar, rahmat.